Razoqov shahrining sentridan, xirmonning ichidan, Chotki lokatsiyadan Sega sotik yer uchastik sotiladi. Videoni jurishida sotilaturgan yerni sonun qilib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, ushul Razoqov shahrining sentralni yo'li bilan tuz bosib chiqib kelsangizlar, ko'rib turganda bu yoq tomonda gimnaziya maktab tomonga chiqadigan katta sentralni yo'l bor. Bu yoq tomoni Balnitsa, avtostop, Zolotoy most tomonidan kirish katta sentralni yo'l. Shu tomondan tuz bosib chiqib kelsangizlar, bu yoq tomonda gimnaziya maktabi bor. Mana shu gimnaziya maktabi oldidan sentralni yo'l bilan tuz bosib kirib borsangizlar bo'ladi. Gimnaziya maktabi oldidan ichi qabrilmay tuz bosib chiqib kelsangizlar, bu yoq tomonda Produktoy magazin bor. Shu Produktoy magazinning to'g'risida bu yoq tomonda cho'ng yo'l bor. Shu yo'l bilan tuz bosib kirib borsangizlar, sotilayotgan yerimiz O'nqulda joylashgan. Do'stlar, bismillahir-rohmanir-rohim deb sotilayotgan yerimizni oldiga ham yetib keldik. Shu yo'l bilan ichiga burilmay tuz bosib kirib kelsanglar, sotilayotgan yerimiz O'nqulda joylashgan. Ko'rib turgandek, yerimiz ham tep-tegiz o'ta sonun Chotki lokatsiyada joylashgan degan bo'ladi. Do'stlar, videoni ko'rib tursangizlar, sizlarga sotilayotgan yerning granitsalarini dag'i sonun qilib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Ko'rib turganingizdek, bu sotilayotgan yerimiz Razoqov shahrining sentrida degan bo'ladi, xirmonning ichida. Gimnaziya maktabga, plus Balnitsaga, poliklinikaga har tomonlama yaqin. Plus Layla to'yxonaning yonida degan bo'ladi. Do'stlar, sotilayotgan yerimizning foydali tomonlari mana shunday mana yo'lni bo'yiga sonun qilib mana krallargacha qo'yib qo'yganlar. Suvdan, to'xtam muammo yo'q. Do'stlar, bismillahir-rohmanir-rohim deb mana sotilayotgan yerimizning granitsalarini ham sizlarga sonun qilib ko'rsatib o'tamiz. Mana shu yo'l tomon granitsamiz mana shu ustaykadan bu yog'i mana ko'rib turgandek qo'shnining imoratigacha eni 20 metr. Ko'rib turgandek yerimiz ham to'rtburchak. 20 ga 48 sotik yer desagan bo'ladi. Do'stlar, bu yog'i mana yuqori yon tomon granitsamiz mana shu ustaykadan qo'shnining betonigacha uzunasi 40 metr. Pastki yon tomon granitsamiz mana shu betondan past tomondagi qo'shni imoratigacha uzunasi 40 metr. Past tomonni ham qo'shlar sonun qilib agrardinalarni qilib qo'yganlar. Ko'rib turgandek, bu sotilayotgan yerimiz polnisda aylanasiga agrardina bo'lgan. Plus ko'rib turgandek, yo'llari ham tekis, chotki, zo'r joyda joylashgan degan bo'ladi. Do'stlar, dag'i bir bor adresni aytib o'tamiz. Razoqov shahri xirmonning ichidagi mana shunday mana katta panoramni yonidan Chotki lokatsiyada Sega sotik yer uchastik sotiladi. Narxiga keladigan bo'lsa, narxini kelishim borda deyaptilar. Jazma oladigan odamlar bo'lsa, videoni ostida opisaniyada xazayr nomerlarini yozib qoldiramiz. Chalib, suylashib, kelib, ko'rib, yo'qsa savdo qilib olishingiz mumkin. Do'stlar, ushul videoni ostiga bir-birdan like bosib, ushul videoni do'stlaringizga podelitsiya qilib jo'natib qo'yishni unutmangizlar.